Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana граница dan chiqdik eson omon. Oltita passajirimiz hammalari chiqdi, reyestrga tushganlar ham chiqdi, bedokumentlar ham потеря siz chiqib keldik, xudo xohlasa. Mana братишка, bizni passajir. Братишка, qanday chiqdingiz граница dan? Zo'rmi, qiyinchilik bo'lmadimi? Gap yo'q, gap yo'q. Mana bu ikkinchi mashinamiz, xudo xohlasa. Mana bu Azim akam, uchinchi mashin, balkon, balkon период. Azim aka, suxancha. Спалка larimiz ham bor, если что. Sharoitlar удар. Tanlovda adashmanglar. Конечно, gazga bosinglar. Gap yo'q. Bedokumentlar, reyestrga tushganlar без проблем chiqib kelishadi. Объездlardan четкий qilib olib keldik inshaalloh. Без проблем. Aka, reyestrdagilar qanday chiqyapti? Reyestrlarga вообще shkala. Без проблем, а? Ha, минимальный 12 soatda, maksimum bir sutkada ochiladi. Xudo xohlasa.